Ustalar ishlayapti. TikTokka qo'yib yubormayapti ya. Video YouTube'ga tashlab qo'ygan kanalim bor. Kanalim bor. Ha, ishlashyapti. Ertaga har xil maydagilarni mashq qilib Ha, chiqib turaveringlar, nimasi yomon buni? Hamma narsasi o'ylab qilish kerak bo'lmaydimi? Bitta dakan tashlasam-ku, ey. 3000 ta odam ko'ribdi. Mana kabellar tortishyapti. Mana. Farg'onadan kelib olgan Habibullajon. Charchamayapsizmi-ku? Charchasangiz sizga uyat bo'ladi, yozsiz hali. To'g'rimi-ku? Charchadik ish qilarmiydi böyle. Ha, o'shanga deyapman. Mana bu kam ha, Chinovatni o'zidanlar mana. Damda olib turibdilar. Ha, Ibrohim aka kelib olgan Namangandan. Ey, bu chatirga tegmang. Tegma ey. Hozir mani bo'ynimda turadi. Agar javob desangiz, tayyorlang. Bitta narsa bo'lsa 4000 narxi. Tegma umuman hech narsaga. 4000. Qimmat bo'lishi ham mumkin. Qaysi pulda? Dollar. Dollarda ekan. Qaysi ключ chatirida? Pastdagimi? Ha, ularda o'ynamagin ey. Bu ko'chatilmasda общий narx hisoblanadi. O'sha narxini u sizga bitta ko'chatir olib berasan demayapti. To'g'ri. Apparat yangi olib berasan. Echkini emchagi o'xshagan nima ekan. Rost. Shu gaplar ham Ha, turaveryapti, nima bo'libdi? Yomon gap bo'lgani yo'q-u. Pastga qarab turib olgan demoqchimanda. Charchamayapsizmi-ku, ey? Ha, bir qarab qo'ying, ey, obunachilarga bir qarab qo'ying, bunday qilib qo'ying qo'lingizni, salom deb qo'ying. Nechta obunachisiz bor? Ko'p. Siz, men, Ibrohim to'rtta, beshta xolos. Yaxshi ekan. Like bosib qo'ysam. Kommentariy yozib qo'ygin bo'ptimi? Поделиться. Ha. Like bosinglar, obuna bo'linglar.